bezovta ayollar sindromi tashxisi fransuz olimi Ekbom tomonidan o'ylab topilgan. Endi o'ylab topilgan deganimiz bilan bu faktlar asosida o'rganib bu kasallikni yozgan. U juda bir qiziq kuzatuvni olib boradi. Bemorlar doktorlarga shikoyat qilib boshlaydi, ayniqsa revmatologlar bilan nevropatologlarga. Meni tuni bilan ikkala boldirim qaqshab og'rib chiqadi. Buni og'riq deb ham bo'lmaydi. Uyishib, tortishib, shunaqa bezovta bo'lib chiqadiki, tuni bilan oyoqlarimni uqalatib chiqaman. Ertaga albatta doktorga boraman. Qanaqa bu oyoq bilan yurib boraman. Jonimga tegib ketdi. Bu qaqshab bezovta qiluvchi holatlar deydida e'tibor qiling. Tong yorishgandan keyin bu bezovtalik butunlay o'tib ketadi. Dori ichmasa ham. Yozda tun qisqa bo'lgani uchun qisqa muddat og'riydi. Qishda tun uzoq bo'lgani uchun uzoq muddat og'riydi. Odatda bunaqalar, ya'ni bezovta oyoqlar sindromi kimlarda bo'ladi? Uzoq muddat og'riq qoldiruvchi dori ichib yurishlarda. Mana Yevropa juda yaxshi ko'radi bunaqa narsani. Uzoq muddat kayfiyatni ko'taruvchi antidepressantlar ichib yuruvchilarda. Uzoq muddat o'sha bosh og'riq, oyoq og'riq, shu bilan birga narkotik dorilarni qabul qilib yuruvchilarda bo'ladi. Giyohvand moddalarni qabul qilib yuruvchilarda. Bunaqalarga doktorlar tushunmaganda yana dorilar yozavergan. Keyin fransuz olimi Ekbom bunga e'tibor qiladi. O'zi og'riyotgan bo'lsa, og'riq qoldiruvchi dorini qoldirsa nega battar bo'ladi og'riq? Mana men buni kitoblarimda yozganman, asab kasallari, asab va ruhiyatda deydida, qaranglar, mana ajoyib kashfiyot qiladi. Balkim o'sha og'riqni qoldiruvchi dorilarni ko'p ichib yurgani uchun shunaqa og'riqlar bordir deb, endi buni sirini, asrorini, sababini topish uchun qon analizi qiladi, hamma tekshirishni o'tkazadi. Bu 20-asrda kashf qilingan kasallik. Qarasa, qonda dopamin miqdori kam bo'lib chiqadi va vitamin B6 miqdori kam bo'lib chiqadi. Qolgan hamma ko'rsatkichlar normada. Dopamin miqdori tushib ketsa, Parkinsonizm kasalligi kelib chiqadi. Vitamin B6 tushib ketsa, epilepsiya kasalligi yuzaga keladi. Keyin bu barcha mana shu yiqqan bemorlarni oladida, ularga oddiy vitamin B6 ukolini qilib boshlaydi va Parkinsonizmda beriladigan Madapar degan dorini berib boshlaydi. Oradan bir muddat o'tgach, 1-2 oy o'tgach, bemorlar endi meni tunda oyoqlarim og'rimayapti deb boshlaydi. Keyin u kichikroq bir vrachlar anjumanida hammaga aytadi. Bu yerda nevropatologlar o'tiribdi, revmatologlar o'tiribdi. Janoblar deydi, endi tuni bilan oyog'im bezovta qilib chiqadi degan odamlarga og'riq qoldiruvchi dori yozmanglar. Buni sababi vitamin B6, ya'ni peridoksin yetishmaganidan va dopamin yetishmaganidan. Shunda turib savolim bor deb bitta savol beradi. Qayerdan aniqlading buni? Hammasini yig'dimda qonini tekshirdim. Qandoq qilib isbot qilasan? O'sha dorilar yordam berdimi dedi. Ha dedi. Men oddiy vitamin B6 ni 2 kubik, 4 kubikdan qilib boshlavdim yonboshdan va kechasi o'sha Madapar degan dorini 125 milligramdan bir dona tabletka berib boshlavdim. Oradan 2-3 oy o'tmay og'riqlar o'tib ketdi dedi. Keyin qolgan vrachlar ham qiziqib qoladi. Kimda tuni bilan bezovta qilaversa, qonini tekshirsa, Ekbom, ya'ni fransuz olimi Ekbom aytgan fakt to'g'ri bo'lib chiqadi. Ekbom o'lganidan keyin bezovta oyoqlar sindromiga Ekbom kasalligi deb nom berishadi. Shuning uchun hurmatli vrachlar, ayniqsa vrachlar, mayli bemorlar ham buni eshitayotgandir. Hadeb revmatoidni artrit, polinevropatiya, polinevrit deb tashxis qo'yavermasdan o'zingiz bemoringizda bezovta oyoqlar sindromi emasmikan degan narsani ham o'ylanglar. Bundan 20 yillar oldin men bunga e'tibor qilib, o'sha o'zimni asab kasalliklari degan 1000 betli darsligimga kiritganman. Tibbiyot psixologiyasiga ham shunaqa qiziq voqea ham bo'lgan. Bitta bemorga bezovta oyoqlar sindromi deb tashxis qo'ysam, yosh katta ustozlarimizdan biri, "Ha, Zarifboy, xalqona diagnoz qo'yib boshladingmi? Shunaqa tashxis bo'ladimi?" deganlar.
Ustoz bu bor, xalqaro kasalliklar tasnifiga bu kirgan. Hatto kitobimni ham keyinroq bittasi ko'rsatib, sen narodniy diagnoz qo'yib boshlabsan deb kulishgan holatlar ham bo'lgan. Mana 20 yillar oldingi voqea, mana hozir vrachlarimiz bu diagnozni qo'yapti, ko'pchilik bilib oldi. Oldini olish uchun nima qilish kerak? Qaranglar. Keldi-kelmadi og'riq qoldiruvchi dorilar ichirmaslik kerak. Mana aytib o'tdimmi? Doimo og'riq qoldiruvchi dorilar ichadiganlar. Ayniqsa migren kasali bor odamlar migrenga qarshi dorilar ichib yursa, depressiyasi bor bemorlar antidepressantlarni uzoq muddat ichib yursa. Keyin eng qizig'i rosa sigaretni ko'p chekadiganlarda ham bu bo'ladi. Endi narkomanlarga alohida tavsiyam, deyarli barcha narkomanlarda bu bo'ladi. Mana narkotik vositalarni chekadigan nimalar. Balkim sizga bildirmay chekayotgan bo'lsa, mana eringiz misol uchun. Endi men bezovta ayollar bo'layotgan bo'lsa, unda ham tekshirib ko'rish kerak, giyohvand moddalarni ko'p qabul qilayotgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun keldi-kelmadi og'riq qoldiruvchi dorilarni reklama qilaverish, qolgan dorilarni ham va vrach ruxsatisiz har xil antidepressantlarni yoki migrenga qarshi dorilarni ko'p miqdorda ichaverish mana shunaqa bezovta oyoqlar sindromiga olib kelishi mumkin. Profilaktikasi maqsadida chekayotgan bo'lsa, chekishni tashlash kerak, ichishni tashlash kerak. Og'riq qoldiruvchi dorining eng kuchlisini ichavermaslik kerak. Kerak bo'lsa hozir men Citramonni reklama qilib qo'ya qolay. Eng zo'r beozor dori bu oddiy Citramon. Shuning uchun men batafsilroq ma'lumot berishsin degan uchun bu haqda batafsil ma'lumot beryapman. Sog' omon bo'linglar.